Yiliyam yenge 2015. Bundan taşkar dostlar 2.5 ming oldundan. Yok yok masam 3 ming dolar plus bosa 6 ay geçe dostlar kilişirgen halatta variantin kuyumatları bu. Hop kanin aile tölü olar mı? Görüyor için. Ha 1.875.000 somda tügeydi mi? Yok 1.958.000 de tügeydi ha ki? Ha ay 2.300.000 dostlar şuna katraflarda doğru kele uğrarken. Yok 1.5 ming. 1.800 pülü bor. Damazı borlar ki barterim kuyumatları. Damaz borga o'ylab ko'raman. Ha, o'ylab ko'raveradi. Telefon ko'rsa bo'laveradi. Xo'p, bermaganmisiz aka? 3000 ga berdim. Bermadingiz. Xo'p, telefon nomerni. Vatandoshlar, akamiz u bermaganini aytdi. Endi bizniki xom savdo. Naqd pul bo'lsa bir telefon qiling, balkim bermaganiga berib yuboradi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olaverasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Vatandoshlar, Namangan Norin mashina bozoridan 25 noyabrda do'stlar sizlarga ushbu video roligimni taqdim etyapman. Undan tashqari do'stlar, bitta Sparklar emas, Matiz ham bor, Nexia ham bor, Nexia 2 ham bor, Cobalt ham bor do'stlar. Video davomida barchasini ko'rib boraverasizlar albatta. Birinchi avtomobilimiz ham 2017 do'stlar, 4-payizda avtomat korobkada i mokri do'stlar. Bu GK2 emas, mokri svetda. Undan tashqari do'stlar, Ravon brendlari bilan Toshkent motor bo'lib chiqqan, xudo xolisa va avtomobil bizimizde dostlar tut balonlarını bana bunda çıralı Chevrolet sake diskeleri ve dostlar yumuşak balonları bilen halatları hem yakışık halatı ve dostlar baka oylarda power road nilere geçe bor ondan taşkar TV'de bana şokları bilen hakem aşına şumke kılınmagen mi? Şumke kılınmagen mi? Hop lekin dostlar moshinan salonlarni ozi ko'rsataman sizlarga bahosini beraverasizlar. Mana bunda do'stlar Chevrolet Cruise Control rullarimiz, Mers deflektor. Oynalar endi barchasi elektronik holatda. Undan tashqari 4 ta mana do'stlar oyoq tagiga 3D kovriklargacha tashlab qo'yilgan. Xo'p, barlarimiz bor, avtomat korobkalarimiz. Xo'p, torpedalar ustida do'stlar kujini chixol, zavodskiy magnitofon. Aka moshinani o'zi yurgani qancha buni? Halol yurgan 120 ming. Do'stlar, halol yurgani 120 ming kilometr yurgan xolos. Gap yo'q. Kraskasini qanday dedingiz buni? Kapotma kilo sirtida bor. Ha, kapot bilan kirilovda bo'ldi. Alishgan detallari yo'q. Xo'p, undan tashqari do'stlar, ushbu avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi yaxshi, Ravon brendida. Endi do'stlar, ko'pchilik banan fara, Mers faralarida. Undan tashqari pastlarida do'stlar, difuzor yubkachalarimiz bilan. Aka mashinani faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank imkoniyatlari qanaqa? Faqat naqdga. Xo'p. Narxini qancha so'rayapsiz o'zi buni? 7500. Do'stlar, 7500 dollar. Hop, kami bor, faqat naqd pulga sotiladi. Dokumentlarini aka o'tkazib olinadimi? Albatta. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 93 893 853 0050. Do'stlar, faqat real xaridorlar uchun, oladiganlar uchun akamizdan to'g'risi do'stlar. İltimos qilib yurib zo'rg'atdan oldi. Çünkü do'stlar, mashinaning holatlari ancha-muncha yaxshi holatda. Endi kelishtirib olsangiz bo'ldi asosiysi. Endi o firma nomerda o'tkazib olsangiz ham bo'lmasa pitupka bilan yursangiz ham bo'laveradi. Do'stlaringizga politsiya qilib bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Dostlar, navbatdagi Nexia 2 avtomobilimizni yili ham yangi 2015. Undan tashqari do'stlar, 2.5 ming oldindan yoki bo'lmasa 3 ming dollar plus bo'lsa 6 oygacha do'stlar kelishilgan holatda variant imkoniyatlari bor. I do'stlar, hattoki baka o'ylarda power rodniklari bilan gap yo'q. I do'stlar, mana bir qator video davomida taqdim etaveraman, o'z bahosini beraverasizlar. Aka kraskalari qanday o'zi buni? Kraskasini tekshira olardik, ikki qarashdan ajoyibda bor. Ha, do'stlar, orqada ikkita joyida yengil kraskasi bor deyap, tekshirib olinaveradi. Undan tashqari, avtomobilimiz do'stlar 4 ta balonlari charm xo yumshoq balonda, i diametriga keladigan bo'lsa do'stlar 14 diska balonda va Nexia 1 kapaylari bilan. Yaxshi. Endi do'stlar, mashinaning salonlarini ko'ringlar. 2.5 ming, 3 ming plus bo'lsa 6 oygacha do'stlar variant imkoniyatlari bor. Oynalar do'stlar super variantda, rullarigacha gidralik. Torpedalar ustida do'stlar kujini chixol, hop, zavodskiy magnitofon, Lacetti barmi, sedanlar holatlar. Aka mashina qancha yurgan o'zi bu? 197 ming malades. Ana vatandoshlar holatlarini ko'ringlar buni. Bay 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 bay. Bizga ham nasibsiz mashinalardan ichmaganda. Endi do'stlar, akamiz ikkita orqa tomonda bir qarishdan pitnosi bor da, kraskasi bor deyapti. Qolgan joylari toza. Mana pollarni holatlari, zapaska balonlarigacha o'z o'rnida turibdi. Oldindan 2.5 ming do'stlar, 3 ming plus bo'lsa 6 oygacha variant imkoniyatlari bor. Albatta do'stlaringizga keng qilib do'stlar like bosib, podpisa qilib, kommentariy yozib qo'yaverasizlar. Aka telefon nomerlaringiz? 97 520 61 00. Endi do'stlar, aga qanchaga bo'lar ekan deydigan savolga bitta telefon qilsalaring, o'zlaring do'stlar qolgan real ma'lumotlarni olaverasizlar. Do'stlaringizga ham politsiya qilib qo'yinglar. Cobalt shovozlari davom etamiz. Navbatdagi Cobalt avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Dehqon bobrog'i 2013 yil do'stlar, kraskalari toza.
210 bin yürgen dostlar, turinchi paysda avtomatidan deyilyapti akamiz mana. Holatlarni ko'ringlarchi, lekin 60 partiyada dostlar, dehqonni o'zidan asosiysi, o'shansiga qarab bahosini beraverasizlar. Ushbu video roligimizda dostlar sizlarga Spark, Matiz, Cobalt allash qilib taqdim etyapman. O'tkizmasdan ko'rib boraverasizlar degan umiddaman. Avtomobilimiz dostlar 4 balonlar, 16 diska balonda zaychik saka diskalari bilan turibdi dostlar. Balonlarning holatlarini ham endi o'rta holat desak bo'laveradi albatta. Yaxshi. Yaxshi do'stlar mana kraskalarni akamiz tozaladi undan tashqari. Endi buni sallonlarni ko'rib qo'yinglar yengil mana. Oynalar elektronik holatda kobalt nikellarigacha bor. İyi do'stlar, 3D do'stlar kobillargacha tashalgan. Rullarda chexollari. Aka avtomatda desa buni. Avtomat i barlari tevada do'stlar video registratorlarigacha bor. İyi mana bunda do'stlar magnitofonlarimiz. Aka kraskalari toza mashinani. Toza. Xo'p bo'ladi. Aka motor xadovoy qanaqa? Ustasiga tekshirtirib olaveradi. Bunun narxini qancha so'rayapsiz? 8.5. 8.5 ming dollar kami bor. Faqat naqd pulgami? Yo, bateriya imkoniyatlari. Bateriyadan qulolamiz. Bateriyaga kelishaveramiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 97 835 70 00 raqamiga telefon qilib, vatandoshlar, akamizdan o'zlaring qolgan batafsil ma'lumotni olaverasizlar va ushbu Cobalt avtomobilimiz ortidan ko'rinishi, albatta uzr so'rayman, sizlarga oldi kapot, orqa kapotlar ochib taqdim eta olmayapman. Mana orqada do'stlar Mercedes faralari bilan video registratorlarigacha o'z o'rnida turibdi. Kraskalarini tozaladi. Do'stlaringizga podlisha qilib kanalimizga obuna bo'lib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirib, bitta like bosib qo'ysangiz, albatta xursand bo'lamiz. Do'stlar, Spark shovozlari davom etamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimizni ham Norin mashina bozoridan do'stlar sizlarga taqdim etyapmiz. Albatta do'stlar, bir qator ko'rib, o'zlaring bahosini beraverasizlar. Vatandoshlar, 2013-yil, Karis motorda. Undan tashqari o'ziga yarasha do'stlar chiroyli navrodlari bilan ushbu avtomobilimiz mana chiroyli do'stlar, 88 diskalarida. I avtomobilimiz do'stlar, 4 balonlarning holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Albatta do'stlar, alishtirmasdan bexijolat xizmatisiz bo'laveradi. 15 diska balonda. Va do'stlar, xo'p, undan tashqari do'stlar, ortini ko'ryapsizlar buni holatlarini. Chiroyli Mercedes faralarda, undan tashqari do'stlar, tevada mana bunday spoiler qoshlarigacha bor. Mercedes fara, banan farasigacha do'stlar, aytib o'tdim. Endi, xo'sh, bir aka o'tirib tursangiz, men yenga bir salonni ko'rsatsam maylimi? Oynalar do'stlar elektronik holatda, zavodskiy rul, lekin mana bunday do'stlar cruise kontrollari bor. I mana bunday do'stlar, mana monitorlarigacha, tarpeda qismlarining holatlari. Aka mashinaning kraskasi qanday o'zi buni? Toza. Toza. Motor xadovoylari ham joyida. Xo'p. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 6.5 kami bor. Do'stlar, 6500 dollar kami bor. Faqat naqd pulgami yo variant barter bank. Bankga beramiz. Qancha puli bo'lsin bankka? 3000 bo'lsa. 3000 puli bo'lsa. O'z yordam beraverasiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 90'lı 161 961 96 82 rakamiga telefon qilib do'stlar, o'zlaring batafsil ma'lumotni olasizlar. Aka bozoringiz bersin. Mana vatandoshlar, holatlarni o'zlaring ko'rdilaring, shunga qarab telefon ko'raverasizlar. Davom etamiz. Yo'q, menga variantga topolmayapman deydigan bo'lsangiz, tayyor banki bor do'stlar, 2014-yil. Sonus do'stlar, gibrid variantda. I konditsionerlarigacha bor. Nexica avtomobilimiz taqdim etaman mana do'stlar. Belkalarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Rullari gidralik, gazlargacha o'rnatib, tayyor holatda turibdi, konditsionerlarigacha bor. Xo'p, 2014. Aka o'zi buni aka kraskasi qanaqa ekan? Bo'ldi, eshigida laki bor xolos. A, bo'ldi, qolgan joyi toza. Tekshirib olaveradi. Do'stlar, bakovoylarda поворотниклар i avtomobilimiz 4 ta balonlari ham pashti yangi holatda. Xo'p. Temir gazlari 15 gaz. Sonus gibrid. Gap yo'q. Endi do'stlar, buni salonlarni taqdim etaydi oldin sizlarga. Keyin akamizdan buni banklarini surishtirib, aniqlashtiramiz. Do'stlar, oynalar barchasi elektronik holatda. Xo'p, Lacetti rul va do'stlar, zavodskiy magnitofon, Lacetti bar sedinalarda chexol, polik do'stlar, Cobrig o'z o'rnida, Edgar pultlarigacha bor. Yaxshi. Qani? Aka, amakbek qo'yuring. Aka mashinani yurgani qancha ekan? 168 ming. Do'stlar, 168 ming kilometr yurgan va mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, akalar bor ekan, to'sib qolyapti. Uzr so'rayman albatta. Aka, endi buni bir banklarini kelishtiraylik. O'zi narxini, naqd pulga qancha so'rayapsiz? Pulga 6 ming kami bor. Naqd pulga 6 ming kami bor. Bankini o'zimiz yopib oladigan bo'lsak, kelishgan summamizga kelishamiz. Qolgan bankini o'zi yo'q, xolasa yopib yursin, xolasa men yopib beraman. Xo'p. Bildirib beraman. Ey, bo'ldi, tushunarli, tushunarli do'stlar. Agar kelish kerak, asha naqd pulga kelishadigan bo'lsangiz, o'zlari yopib ham beraveradi. A, o'zimiz asha qo'yma, o'zimiz uzaylik dedik. Qancha so'rayapsiz unaqada? Kelishamiz, 6000 kam bor deyapman. Endi qancha banki bor o'zi?
1900 dollar kanka. 1900 dollar. Bu bir yilga mı, 2 yilga mı? 1 yilga qoling. 1 yilga. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz. 93 405 70 20 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olaverasizlar do'stlar. Xo'p, qani oylik to'lovlarni bir ko'raylik-chi. 1,875,000 so'mda tugaydimi yo 1,958,000 da tugaydi aka? Ha, oyiga 2,300,000 do'stlar, shunaqa atroflarda to'g'ri kelaverar ekan. Endi qiziqqanlar albatta variantga o'xtalib yurganlar bor. Mana tayyor banki bor ekan. Bir telefon qilsangiz batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Xo'p do'stlar, endi Namangan Norin moshna bozoridan allash video bo'layotgani uchun ko'rib boraverasizlar albatta. Do'stlar, navbatdagi mana Matiz avtomobilimiz ham 2016-yil antikvarlardan desa bo'laveradi. Kreskalari toza. Gap yo'q. Undan tashqari do'stlar, mana moshnani hattoki bakovlarda poworodniklarigacha bor. Va do'stlar, tevada shoxlari o'z o'rnida. Aka, ashi bu super lyuks variantlaridanmi bu? Gazlari qanaqa? Gazi bor. Do'stlar, gazlari ham bor, benzinda ham yuradi. Undan tashqari avtomobilimiz 4 ta bo'luvlar do'stlar. Mana xudo xolasa 13 yumshoq bo'lunda. Holatlari ham do'stlar, pasti yangidek turibdi albatta. Xo'p, qani bir salonlarni ko'ringlar do'stlar, mashinani mana. Oynalar barchasi elektronik holatda, gaz emulyatorlarimiz o'z o'rnida. Lekin mashinaga poli qilinmagan, lekin kovriklari bor. Tarpeda qismlarini ko'ringlar holatlarini. Haqiqatda hali do'stlar, mashina ham yangidek turibdi mana do'stlar. Holatlarni ko'rsalaring, hop, albatta bo'laveradi, gazlarigacha bor. Hop, yana 2016-yilda o'zi o'sha super ashy konditsionerlari bor edi. Undan tashqari do'stlar, ushbu Matiz avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Hop. Mana akamizdan endi do'stlar, buni bir narxlarini kelishtirsak bo'ldi. Oldi kapot, orqa kapotlarni ochalmadim, albatta uzr so'rayman. Aka, mashinani motor, hadoylari Amel, zo'r. Stasiga ham tekshirib olaveradi. Buni narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 5200 bo'lib sotib olaman. Do'stlar, akamiz beradi 5200 dollar deyapti. Endi do'stlar, bizga xom savdo. Naqd pul bo'lsa, bir telefon qiling, balki undan ham tushib beradi albatta. Telefon nomerlaringiz. Ishlaydi o'rnida. Ha, aka, qani? 93-li 730 77 22 raqamiga telefon qilasizlar do'stlar, akamizdan o'zlarining qolgan batafsil ma'lumotni olib, do'stlaringizga ham patentni qilib qo'yasizlar albatta. Next ishqovozlari davom etamiz. Navbatdagi Next 2 avtomobilimizni ham ko'rishlaringiz mumkin. 2014-yil. Xo'p, mokri svetda. Xudo xolasa 2013-14 dan do'stlar, bakovlarda. Mana bunday do'stlar, pavrotniklari bilan chiqishni boshlagan. Undan tashqari, avtomobilimiz do'stlar 4 ta bo'luvlari ham 14 diskka bo'linda, holatlari ham yaxshi holatda va do'stlar, Nexia 1 kalpaklari bilan. Xo'p, aka, o'zi buni kraskasi qanday buni? Kraskasi. Ha, kapot do'stlar, kapot bilan mo krilon ichida. Qolgan joyi toza aka. Xo'p, endi do'stlar, aka, bu sonsmi, donsmi? 1.6 mi? Do'stlar, 1.6 motorda. Undan tashqari avtomobilimiz do'stlar, salonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Polik ko'brik o'z o'rnida. Sidinalarda do'stlar, chexollar barchasida. I Lasetti bar, zavodskoy magnitofon, tarpeda qismlarining holatlari, Edgar pult, zavodskoy rul. Xo'sh, do'stlar, 1.6 obyomda deyapti. Aka, mashinani o'zi yurgani qancha buni? Do'stlar, 213,000 yurgan. Zavodskoy kolonkalarimiz ham joyida. Undan tashqari do'stlar, ushbu Next 2 avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Yaxshi do'stlar. Gapi yo'q, endi buni qolgan batafsil ma'lumotlarni akamizdan olsak bo'laveradi. Aka, mashinani motor hadoylari. Javob. Tekshirtiraman bo'laveradi. Generalni ham bo'laveradi. Buni narxini qancha so'rayapsiz? 6000 dollar. Do'stlar, 6000 dollar kami bor aka. Faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank imkoniyatlari? Ha, pulini yig'ib olguncha otib qo'ymoqsa sotib, ha? Bermaganingizcha aka. 56 bermadim. Bermadingiz. Telefon nomerlaringiz. 93-li. 942. 64-21 raqamiga telefon qil do'stlar, batafsil ma'lumot olaverasizlar. U berganlar ketdi. Naqd pul bo'lsa do'stlar, bir telefon qiling, balkim sizga beraveradi. Dollar yo'q. Endi nima desa bo'ladi? Endi ko'rsatganga yarasha har turdan ko'rsatgan yaxshi. 2009-yil do'stlar, mana dehqon boprog'ini ham ko'ringlarchi. Aka, bu MX Spadisa emas, bu prostoy varianti ya, MX da ham prostoy. Gap yo'q. Asosiysi do'stlar, hop, Delcor akkumulyatorlar qo'yilgan, holatlari yangi darajada va 3-chi pakleyni gaz reduktorlarimiz bor. Aka, mashinani motor hadoylari qanaqa o'zi buni? Motor yaxshi. Hadoylarchi. Do'stlar, o'zi Matizlarni hadovoyi tez tugaydi yo narsa. Lekin balonlari do'stlar, o'rni yumshoq bo'lganda holatlari o'rta holatda, Nexia 3 kalpaklari bilan turibdi. Aka, kraskasi qanaqa buni? Kraska, krilo, eshik bilan
Ha, eşiği bilen aldı kapotta. Lekin alışmayan, uzun detalları. Xo'p, dostlar, poli qilinmagan, lekin kovriler bor. Sidinalarda dostlar, chexol, orqada 3 oynasida parda va zavodskoy rul. Aka yurgani 297 mingga buni. Dostlar, zavodskoy magnitofon, tarpida qismlarining holatlari. Dostlar, ikkita detalda yengil kraskasi bor ekan, alishgan detalli yo'q deyapti akamiz. Xo'p, 60 talik? 5 tali. 65 tali dostlar, temir metallari bor. Generalning imkoniyatlari qanaqa buni? Beraverasiz. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 3800. Do'stlar, 3800 dollar kami bor. Ha, faqat naqd pulmi aka yo 1.5 ming? Yo'q. 1800 puli bor. Damazi bolalarga barter imkoniyatlari. Damazi borga o'ylab yuraman. Ha, o'ylab ko'raveradi. Telefon ko'rsa bo'laveradi. Xo'p, bermaganingiz aka? 3000 ga berdim. Bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-li. 600 72 57. Vatandoshlar, akamiz u bermaganini aytdi. Endi bizniki xom savdo. Naqd pul bo'lsa bir telefon qiling, balki bermaganiga berib yuborar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Motor deganda, 1.5. Do'stlar, 2008-yil mana Nexia 2 avtomobilimni sizlarga taqdim etaman. Bahosini o'zingiz berasiz albatta. Gazir pullarimiz o'z o'rnida. Aka, mashinani motor haydovi qanaqa? Zo'rlar. Motor haydovchilari do'stlar, o'z o'rnida xudo xolasa, kraskalarichi. Kraska 15% do'stlar, 15% atrofida kraskasi bor. Lekin endi holatiga qarab, yo'q, men qishda ham ko'proq yuraman deydigan bo'lsangiz, do'stlar, balonlarni yangi qo'yib olganingiz yaxshi. Xo'p, 2008 da endi nima desam bo'ladi? Prostoy variantlarda. Sababi mana ruli ham do'stlar, mexanika, dehqon bobidan desak bo'laveradi. Xo'p, zavodskoy rul. Aka yurgani qancha buni? 600 000. Do'stlar, 600 000 yurgan, lekin yangi magnitofon, gaz emulyatorlarimiz bor, barlarimiz, sidinarik chexol i orqada do'stlar. Aka, kolonkamiz nomi nima? Do'stlar, pionerlar kolonkalari bilan olib olinmaydimi axir? Yo'q. O'zi bilan birga ketadi. Xo'p bo'ladi. Undan tashqari do'stlar, ushbu Nexia 2 avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Aka, generalni berasizmi bunga? Generalni beramiz. Berilar. Ha, 3 yilgacha berilaveradi. Gap yo'q. Xo'p, o'zi narxini qancha so'rayapsiz buni? 4.5 ming, ozgina o'tib beraman. Do'stlar, 4500 dollar ozgina kami bor. Faqat naqd pulgami? Naqdki. Faqat naqdki. Aka, turgan chichi yo'l qo'yib bering. Shitir bo'ladigan bo'lsa. Yo'q. Chat yuboraman. Tepada. Xo'p, telefon nomeringiz. Temir gaz bilan bo'lgan atmeningiz. Ha, do'stlar, temir metallari bor albatta. Endi 2008 temir bo'lishi aniqdi, demoqchiman. 94-li. 158. 87-16 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. Endi biz xom savdo. Naqd pul bo'lsa do'stlar, bir telefon qilasiz, balkim undan pastiga ham yo'l qo'yib beradi. Endi buni siz savdoingizga bog'liq. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumot olaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi mana Spark avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. 2018-ga do'stlar, 19. Undan tashqari Mokri GKX Sveta aka bu. Kraskasi qanday o'zi buni? Petnosi bor. Do'stlar, petnosi bor deyilyapti. Qolgan joylari toza. Undan tashqari do'stlar, Avio Saka diskalardan qo'yilgan holatlari ham yaxshi holatda mana. O'zlaring bahosini beraverasizlar albatta. Endi men bunaqa deganim bilan sizni holatingizga tushunish boshqa holat. Sababi, nima desam bo'ladi. Endi imkon qadar pratikonam do'stlar, bolasini o'zimga yumshoq deydi. Hattoki eshiklarining yonida do'stlar AquaFriend bo'lgan, mana bunda do'stlar cruise control, MES rullardan qo'yilgan Porsche yo, hop, monitorli do'stlar, magnitofon, TV'da video registrator, i tarpida qismlarining holatlari do'stlar, yaxshi. Aka, hech nima yetib olinmaydi shu holatda. Mana do'stlar, holatlarini ko'ringlar buni. Aka, bu metanmi, propanmi? Hali benzinda. O'zi qancha yurgan bu? Do'stlar, 74 ming kilometr yurgan. Xo'p, 2018-ga 19. Undan tashqari do'stlar, ushbu avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi, pastida do'stlar, difuzor yubkachalarigacha tayyor holatda turibdi. Aka, mashinani motor haydovchilari endi hali ideal holatda. Narxini qancha so'rayapsiz? 7300. Do'stlar, 7300 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Bank bilan naqd pulga. Ha, do'stlar, bank bilan naqd pulga. Qancha puli bo'lsa aka bankka? 3.5 ming atrofida puli bo'lsa, o'zingiz yordam beraverasiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 99-li 003 25-21 raqamiga telefon qiling do'stlar, batafsil ma'lumot olasiz. 3000 pulingiz bo'lsa ham, qolganini bank imkoniyatlari bor. Sizga ham tekshirib, batafsil ma'lumotni olaverasizlar akamizdan. Xo'p do'stlar, Damaz xozlari davom etamiz. Xo'p, navbatdagi Damaz avtomobilimizni ham mana ko'rishlaringiz mumkin.
2000 dostlar 20 yil xudo xolasa imkon qadar taqdim etaman. O'z bahosini beraverasizlar mana dostlar. Tex pasportlarigacha qo'yib qo'yilibdi. 2020 38 ta dostlar ot kuchiga ega, rangi oq albatta. Undan tashqari avtomobilimiz dostlar mana 4 ta balonlari ham, 12 shirok yumshoq balonda, holatlari ham yangi holatda va zavodskoy kalpaklari bilan. Yaxshi. Endi dostlar buni bir salonlarni ko'ringlar, holatlarini, mashinani. Eshigini yonida. Undan tashqari stoykalar polnosta kojini yafshivka bo'lgan. Sidinalar ham dostlar haligi arqa tomoni kujinning oldi tomoni dostlar mana bunday materialli barchasida o'z o'rnida turibdi. Barlari bor. Zavodskoy magnitofon tarpeda qismlarining holatlari i do'stlar yurgani ham 16 ming bo'pti. Undan tashqari polik, kobrilar o'z o'rnida. Bu tomonda do'stlar balon kulchlarigacha o'z o'rnida turibdi. Va ushbu Damas avtomobilimizni do'stlar 65 talik temir metallari ham o'z o'rnida. Yaxshi. Endi do'stlar buni mana ortidan ko'rinishi. Aka, buni mashinani nomerlari, generalni imkoniyatlari qanaqa? Generalni qilib berishga harakat qilinadi. Kraskalari tozami buni? Ha, pitno xolos. Mustoflari alishmagan o'zimiz zavodskoyda, xudo xolasa. Gap yo'q. Xo'p, yaxshi. Buni o'zi buni narxini qancha so'rayapsiz? 8000. Do'stlar, 8000 dollar kami bor, 2020, 16000 kilometr yurgan, tayyor holatda. Buni faqat naqd pulga sotamizmi yoki barter? Faqat naqdga. Buni pul zarurligi uchun. Mash real xaridorlarga, dehqonlarga, mash bitta sanashga bermaganiz. Ha, birarız. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 93-li 927 3388 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz. Do'stlar, endi biz ikki xom savdo. Naqd pul bo'lsa bir telefon qiling, balkim do'stlar sizga 76-ga yoki 77-ga beradi. Endi bunisi sizning o'zingiz savdoingizga bog'liq. Lekin do'stlaringizga ham podlisa qilib qo'yasizlar.